miền islam hayal em yetmez oyla aylanar savol tınmay numa bunohum qanı hatoyum nedi aybım ko'z oldimdan hech ketmas oxirgi so'zing Muhim deganing G'ibatli so'zga Taslim bo'lganing Xayolimda sen Faqat Qayda Bo'lsam Xuddi Kimdir Isming Aytar Bu Ovoz Oldingda rahim shafqat uyg'otish emas Sensiz bu hayot menga qiziqmas Aniq bilaman